juda bir dolzarb, ayni paytda juda bir og'riqli bo'lgan bir savol beribdilar. Ustoz, nega ba'zi ahli ilmlar bir-birlarining xatolaridan ko'z yummaydi? Ko'z yumsa shoyat musulmonlar birlashib ketsa. Oldindan rahmat, Alloh rozi bo'lsin, debdi Alloh hammalarimizdan rozi bo'lsin. Juda ham dolzarb savol, undan tashqari haqiqatda bir eslaganda qalblarda bir juda bir og'riqqa soladigan savol. Avvalgi musulmonlar, ya'ni payg'ambar alayhissalom maqtagan shoyrul quruni qorni deb meni asrimda bo'lgan musulmonlar, milladini yalunakum lekin undan keyingilar, keyin undan keyingilar deb. Ana shu musulmonlarning hayotida eng ko'p uchraydigan narsa bir-biriga bo'lgan, ya'ni musulmonlik munosabatlari edi. Musulmonning musulmondagi munosabat qanaqa bo'ladi desa, yaxshi narsasini ko'rsa unga yordam beradi, xatolarini ko'rsa uni yashirib qo'yadi. Xatoni yashirib qo'yadi deganini bir tushunaylikki, ya'ni buni qilayotgan ishi noto'g'ri ish bo'lsa, shuni borib o'ziga eslatadi, o'zini to'g'rilab qo'yishi uchun yordam beradi degan. Ya'ni o'lib ketdi deb tashlab ketadi degani emas. Xato degani xatoni ko'rib muhosaba qiladi-da o'ziga yetkazadi. Endi ba'zi bir xatolar bor, ommaga zarari tegadi. Ya'ni uni bir kufr, shirkka chaqirayotgan bo'lsa, shu mahalda nima qiladi desa, sen kufr shirkka chaqiryapsan ekan deb ustidan plamastirman chizib, suratini yapishtirib qo'ymaydi. Yo ahmoq bo'ladi, yo johil bo'ladi, yo badbaxt bo'ladi, uni aqsa yo dushman bo'ladi-da. Nima qiladi desa, kelib turib o'tirgizadi. O'tirgiza olmasa, xat yozadi. Bir-birini mabodo xatosi bo'lsa yetkazadi islomda. Xatolarini tushuntiradi. Musulmon deb sanayotgan bo'lsa, qilayotgan xatolarini tushuntirib, uni to'g'risini ko'rsatib beradi, qanoatlantiradi. Endi bu ko'rsatib berayotgan narsalar ixtilofli bo'lib, ikkalasi ham ijtihod qilishga haqqi bo'lib, ikkita fikrni tanlasa indamaydi. Xato bil ittifoq xato bo'lish kerak, xato deb uni qaytarishlik uchun. Bittasi xato deb tushungan, ikkinchisi to'g'ri deb tushungan narsa bo'lsa, buni xato deyilmaydi. Kelasi ham to'g'ri deyiladi, agar shariatdan dalili bo'lsa, dalilning ma'nosi bo'lsa ham bo'l. Shibhi dalil bo'lsa ham, ya'ni qisman bir dalilligi ko'rinadigan narsa bo'lsa ham, shuni ortidan o'shni dalil qilib gapirayotgan bo'lsa, bu odamniki xato deyilmaydi. Islomga qarshi bo'lsa, jur'at qilyapsa, o'shinda ham ishini ochiq aytib beradi. Yo o'tirib olib e'tiqodda adashgan deb birovlarni gapirib yuboradigan narsa oddiy narsa bo'lib qoldi. Holbuki mana shu narsasi bilan kofir bo'lishligi ham mumkin. Nima esa e'tiqodda adashdi degani bitta odamga kofirlik sifatini berayotgani bo'ladi. Buzuq e'tiqodini tarqatib yuribdi degani buzuq e'tiqod xristianlarga, yahudlarga, buddistlarga e'tiqodi mana shular buzuq e'tiqod. Shunaqa e'tiqodni tarqatib yursa qaytarish kerak, qaytarish farz bo'ladi. Endi musulmonlarda xatolari bo'lsa, shaxsiy xatosi bo'lib o'zindan nariyoqqa o'tmagan narsasi bo'lsa, uni umuman ommaga aytmaydi. Agar o'ziga aytish hojati bo'lmasa, o'ziga ham aytmaydi, lekin tuzatib qo'yish kerak bo'lgan xato bo'lsa, o'zini unda ham bir burchakka chekaga chaqirib, past ovozda, ya'ni boshqa narsalarga ogoh oshkor bo'lmaydigan qilib ogohlantiriladi. Bu musulmoncha haq, musulmoncha muomala. Shunaqa qilmaydigan bo'lsa nima bo'ladi desa, qiyomat kunda hamma narsalar oshkor bo'ladi. Hatto qalblardagi sirlar oshkor bo'lib ketadi. Mana shu qalblardagi sirlar oshkor bo'ladigan kunda banda bo'lganda, bandachiligi bilan bir narsa qilib, shuni yashirishlikka, shuni bir hammaga oshkor bo'lib ketishlikka bunda bir xavf bo'lsa, shundan qo'rqsa, shunaqa gunohlisini, boshqasini hammaga yoyilib qiyomatda sharmanda bo'lib qolishdan qo'rqsa, Allohga shu duo qiladi, so'raydi. Alloh nima qiladi desa, mu'minni aybini yashirgan, xatosini yashirgan odamni aybini yashiradi. Mu'minni aybini kavlab yurganda payg'ambar alayhisalom aytayapti. Kim bir musulmonni agar aybini orqasidan tushadigan bo'lsa, uni aybini orqasidan Alloh tushadi. Agar birovni aybini orqasidan Alloh tushadigan bo'lsa, uni o'zini uyida o'tkizib, ya'ni o'zini uyida, o'zini xonasida o'tkazib ham sharmanda qilib qo'yadi deyapti, ya'ni oiladagi o'zini hech kimga ko'rsatmay qilgan ishlari bilan sharmanda qilib qo'yadi kerak bo'lsa.
Ya'ni dunyoda sharmanda qilib qo'yadi. Oxiratda borgandan keyin oxirat sharmandaligi undan ham yomonroq. Shuning uchun mu'min odamlar bir-biriga mu'mincha munosabatda bo'lishligi farz. Endi bu narsalarni qayta-qayta eslatamiz, bir-birimizga aytamiz. Endi bundan xulosa chiqarish albatta har bittamizga, shu qatorda meni o'zimga ham bir nasihat. Ya'ni mana shu narsalardan bir-birimizni xatolarimizni ko'rsak, shaxsiy xatomizni ko'z yumish kerak. Shaxsiy xato shuni shaxsiyatiga zarar bersa, Alloh uchun eslatish kerak o'ziga borib. Lekin ummatga zarari bo'layotgan narsa bo'lmasa, boshqasini ko'tarmaslik kerak. Uni ham bil ittifoq xato bo'lsa, uni har kim ijtihodi qilib to'g'ri deyotgan narsani umuman ko'tarmaslik kerak. Bugun o'zi siz aytayotgan muammo nimada desa, bittasi bir narsani to'g'ri deb tushunadi, bittasi noto'g'ri deb tushunadi. Noto'g'ri deb tushunganini to'g'ri deb tushungani xatosini ko'taradi. Mana shu narsalar noto'g'ri. Bittasi bir ishni halol deb o'ylaydi. Shunga hujjatlari bordi, halol deb qo'ysa, buni olib chiqib sharmanda qilib munofiqida, kofirida buni halol deyapti, bu harom edi. A sen qaydan olding desa, bu ham o'z dalildan olgan. Kerak bo'lsa bunikidan buni dalili zaifroq. O'zi bu eskidan ham tarixdan ixtilofli masala bo'lgan. Ixtilofli masalani ko'tarib, ikkinchi odamni ayblayotgan odam g'irt johil odam bo'ladi. Ixtilofli emas narsa qanaqa bo'ladi? Siz dalolati ham qat'iy bo'ladi, bu gapida bitta gap bo'ladi shariatda. Hukm qat'iy bo'ladi. Ikkinchi varianti bo'lmaydi. Endi subuti qat'iy bo'lmagan, yo bo'lmasam dalolati qat'iy bo'lmagan narsa haqida fikr aytayotgan mahalda umuman birovga qarshi chiqmasin. Qarshi chiqmasindan murod u bilan kurashmasin. Uni ijtihodini ko'rsa, ha, xato ijtihod ekan, seniki meniki to'g'ri deb qo'ysin. Uni o'tgan suhbatimizda musiqa haqida savol berishganda keng yoritgan edik. Inshaalloh o'sha narsani bir ko'rsanglar foydadan xoli bo'lmaydi.